Assalomu alaykum hammaga. Charchamayapsizlarmi? Bugungi obzorimiz original turetskiy tovarlarni o'zbekskiy varianti bo'ladi. O'zbekistonda chiqqan varianti bo'ladi, lekin O'zbekistonga ham ancha yaqin ishlangan. Даже birga bir ishlanganlari ham bor. Xudo xohlasa sifatlari zo'r. Inshaalloh yaxshi xizmat qiladigan, narxlarini chiroyli qilib obzor qilib beramiz. Oxirigacha ko'ringlar, podpishka qilib obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga rahmat. Xo'sh bo'lmasa, obzorlarimizni boshladik. Tez-tez obzor qilib narxlarni aytib o'tib ketaman. Ko'pchilik obunachilarimiz narxini tezroq ayting, narxini ayting deyishyapti. Bularimizni 70 ming so'mdan qilib beramiz. 70 mingdan razmerlari 36 dan 40 gacha bo'ladi, 5 talik bo'ladi. O'zbekiston varianti Turkiyadan kopiya qilingan turetskiy modellarni. Kim Turkiya tovar sotgan bo'lsa, bu modellarni yaxshi taniydi. Endi jichcha o'zgartirish kirgizilgan bo'lishi mumkin. Xo'p, keyin mana bunaqalarimiz bor. Bularimizni 92 mingdan sotdik, 85 mingga tushirib qo'ydik narxini. Har xil variantlari bor, ko'ringlar mana. 85 ming so'mdan. Bunisining narxi 80 ming so'm. Bulari 85 mingdan. Bitta bularni kanalda bor ko'pini narxi. Bitta mana ularimizni ko'rsatib o'taman. O'ginglar mana. Ko'ringlar mana. Model chotki chiqqan, padoshlari yengil, poliverdan zo'r padoshlar qilingan. Bularimizni 70 ming qilib beramiz. 70 ming so'mdan. Bularni 85 dan qilib beramiz. Mana bundan bugun bir pachka sotdik. Mana bu rangidan adashmasam sotdik. 65 ming so'mdan qilib berdik bularni. Keyin bizda mana bunaqa hozirda trend bo'lib turgan tovarlar ham bor. Ko'ringlar. Bir-biridan chiroyli bo'lgan ipli, har xil tigerligi bor, oddiylari bor mana. Ko'rishlar mumkin. Zo'r tovarlar kelgan hozirda. Bitta ko'p o'sha Turkiyadan kopiya qilingan. Mana ularni ham turetskiy sotganlar yaxshi bo'ladi. Bu yupqa varianti, 115 ming, 120 ming beryapmiz. Mana shu blessingini 120 beramiz, yupqa variantini. Qalin mexligini 130 ming qilib beramiz. Bu 1-2 pachka olganga. Ko'proq olganga tushirib beramiz. Buniki arzon varianti ham bor. Mana brendi mana xolis ekan. Mana shularni 92 ming, 90 mingdan qilib beramiz. Ko'proq olganga 90 qilib beramiz. Shu. Mana bunaqa tovarlarimiz ham bor. Bular ham o'sha oldi taraf mexli. Chiroyli ko'rinadi oyoqda. Ixcham, yengil, toshlar terilgan zo'r narsalar. Buni 72 qilib beramiz. 72 dan mana ularni 92 ming qilib beramiz. 92 mingdan. Ko'ringlar mana 4 xili. Bu 72 ming aytib o'tyapman. Shu. Mana buni ham turetskiy modeldan kopiya qilingan. Juda chiroyli modellar. Hozirda ikki rasvetkasi bor. Kanalda bundan ham ko'p vibr bo'ladi. Hammasini xudo xolisa narxlari bilan yozib kanalga tashlab qo'yamiz. Nomerlar qoldiraman. Kanalda yozsam ko'pchilik topolmayapti. Shuning uchun sirazi nomerni saqlanib qolasizlarmi? Telegramdan o'tib kanal deb yozsanglar men sirazi tashlab beraman. Dastlabki O'zbekistonda hamma joyga bor. Hammaga rahmat. Qanaqa savollar, takliflar bo'lsa yozaveringlar, aloqadamiz. O'rtoqlar, biz qanaqa ishlaymiz? Ko'ringlar mana ishda shu tugatganimizdan keyin zakazlarni yig'ib bo'lganimizdan keyin mana shunaqa qop bo'lsa qoplaymiz, ko'proq narsa bo'lsa, ozroq bo'lsa, shunday o'zini skotchlar chiroyli qilib chiqaramiz. Mana uni qopdagi tovarim nimaga chiqib ketadi? Shimkentga chiqib ketyapti. Dastlabki Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston hamma joyga dastlabkamiz bor. Shuncha paytdan ba'zi necha kishiga chiqargan bo'lsak, borgan обязательно. Keyin mana bunisi mana Surxondaryoga chiqib ketyapti, Sherobodga. Bunisi ham hozir ko'ramiz bu qayerga ekan. Hozir 1 minut. Bunisi Termizga ekan mana bir pachka Termizga. Bunisi Islombekka Qo'ng'irotga mana. O'zbekistonda hamma tochkasiga chiqaramiz. Bizning kanalimiz ishlab turgan kanal. O'zimiz mana realniy odamlar shu nima kanalda ishlab boramiz. Realniy o'zimiz yuzimiz bor, ko'rsatamiz. Kanalda ham hamma narsa ko'rsatib, yashirincha hech qanaqa ishlar yo'q. Hamma narsasi ko'rib kuzatib borishlar mumkin. Agar daveriya masalasi bo'yicha bo'lsa-da, ko'pchilik onlaynga ishonmaydi. Nimaga? Endi to'g'ri sababi bor. Ko'p mashinalar ko'payib ketgani hisobiga bunaqa onlaynda ishlashcha muammo bo'lib qolgan. Shuning uchun ishonchli kanal kimga kerak bo'lsa, mana shu bizning kanal mana shu yuk chiqib ketadi. Hamma nima bo'yicha qanaqa muammolar bo'lsa hal qilib beramiz. Mana bugun ham masalan razmerni noto'g'ri berib o'zim xato qilgan ekanman. O'shani sirasi to'g'rilab boshqatdan bugun ana chiqarib berdik, almashtirib. Bunaqa muammolarni ham hal qilamiz. Bexijolat yozaverasizlar, aloqadamiz. Hammaga rahmat. Обязательно obuna bo'lib kuzatib boringlar, podpishka qilib turinglar. Sizlarning podpishkalar ham bizni davomiy ishlashimizga yordam beradi.
Rahmat hammaga, sog' bo'linglar.